Agar mendan maza qilib ko'rishga komedik boyvik janridagi qanday filmlar bor deb so'rashsa, hech ikkilanmasdan Bad Boys franshizasini tavsiya qilaman. Nega undayligini esa video davomida bilib olasiz. Ya'ni yaqin daqiqalar ichida Yomon yigitlar kino olamidagi barcha voqealarni ko'rib chiqib, premyerasi boshlangan 4-filmning tahlilini ham qilamiz. Ha, hozirdan bemalol kinoteatrlarga borib 4-qismni tomosha qilsangiz bo'ladi. Hozir esa bitta like bosib bitta komment yozib kanalga obuna bo'ling va biz videoni boshlaymiz. Bo'ling, tezroq like bosib komment yozing, keyin videoni boshlaymiz. Bad Boys kino olamining ilk filmi 1995-yilda premyera qilingan va o'sha vaqtda Will Smith 26 yosh, Martin Lawrence esa 30 yosh bo'lgan. Ushbu 29 yil ichida ular qanchalik o'zgarganini ko'rishingiz mumkin. Birinchi film yuqorida aytganimdek 1995-yil chiqqan, ikkinchi qism esa 2003-yilda, ammo 3-qism uzoq tanaffusdan so'ng, ya'ni 2020-yilda katta ekranlar yuzini ko'rdi. 4-qismning premyerasi esa hozir kinoteatrlarda bo'lmoqda. Eng qizig'i, barcha filmlardagi voqealar filmlar chiqqan yillarga to'g'ri keladi va har bir film alohida tugallangan syujetga ega. Hozir esa barcha voqealarni esga tushirib olamiz. Birinchi filmda Miami politsiya boshqarmasidan talonchilar qiymati 100 million dollarga teng giyohvand moddani o'g'irlashadi. Bu moddalarni esa o'sha boshqarmada ishlaydigan Markus Burnett va Mike Lowry'lar qo'lga olishgan edi. Shunda yuqoridagilar bu ishda politsiyachining ham qo'li bor deb ularga agar 5 kun ichida moddalarni joyiga qo'yishmasa boshqarma yopilishini aytadi. Kapitan Konrad esa bu vazifani yana Markus va Mike'ning yelkasiga yuklaydi. Yigitlar qidiruvga kirishgach, bu ishda rostdan ham sobiq politsiyachining qo'li borligi va moddalarni Fushe boshchiligidagi banda o'g'irlagani aniq bo'ladi. Julia ismli qiz esa jinoyatning yagona guvohiga aylanadi. Shunda jinoyatchilar Julianing ortidan tushadi va Markus hamda Mike uni himoya qilishadi. Oxir-oqibat ko'plab janglardan so'ng Fushe o'g'irlangan molni sotmoqchiligida unga yigitlar xalaqit berib, ajoyib action sahnalardan so'ng Fusheni o'ldirishadi va o'zlari ham yaxshigina jarohat oladi. Ikkinchi filmda Miami'ga katta miqdordagi narkotiklar kirib kelayotganidan xabar topgan Markus va Mike bu ishga kirishadi. Ularga kelgan xabarda aytilgan joyga borishsa, shunchaki kichik oldi-sotdi bo'layotgan ekan, asosiy tovar esa boshqa yo'l orqali kelgan. Rossiyaliklar tovarni Johnny'ga topshirayotgan vaqtda boshqa jinoiy guruh pulni olib qo'yish uchun hujum qiladi va bu jangga Mike hamda Markus ham qo'shiladi. Natijada Johnny tovarni olib qochishga ulguradi, pullarni esa keyinchalik narkotikka qarshi kurash tashkilotida ishlaydigan Markusning singlisi Sidney'dan olib qo'yishadi. Politsiyachilar o'g'rilarni qo'lga olib, ulardan Johnny pul va tovarni morgda saqlashini bilib, uni kuzatishadi va dalillar to'plashadi. Kapitan esa qidiruv uchun order beradi. Shunda Markus singlisi va Mike ularni ta'qib qilib, tovar va pullarni qo'lga kiritishadi, ammo Johnny Markusning singlisi Sidney'ni olib qochadi. Qutqaruv operatsiyasi esa juda xavfli tus oladi, lekin Markus ajoyib harakatlari orqali merganligini isbotlab, singlisi va Mike'ni qutqaradi. 3-filmda kimdir vafot etgan narkobaron Benito Aretesning jinoiy ishiga aloqador bo'lgan odamlarni birin-ketin o'ldirishni boshlaydi. Ularning qatorida esa Mike Lowry ham bor, ammo Mike omadi kelib omon qoladi, lekin kapitan Konrad vafot etadi. Bu ishlarni esa qamoqdan qochgan Benito Aretesning rafiqasi Isabel Aretes va o'g'li Armando qilayotgan ekan. Mike esa hali Markus bilan tanishmasidan oldin Isabelning haydovchisi bo'lib ishlagan va aniq bo'lishicha Armando Mike'ning farzandi ekan. Ammo Mike o'sha vaqtda Isabel homilador ekanini bilmasdan uni tashlab ketdi. Shu sababdan endi Isabel qasos olmoqchi. Mike hammasini ortida Isabel turganini va Armando uning farzandi ekanini bilgach, uchrashuv uyushtiradi. Unga esa Markus va Rita boshchiligidagi maxsus guruh yordam beradi. Natijada katta jang bo'ladi va Armando Mike aslida otasi ekanini bilib, uni saqlab qoladi va Isabel vafot etadi. Hammasi tugagach esa Armando qilgan jinoyatlari uchun qamoqqa tushadi.
4-chi filmda Mayk va nihoyat qariganida uylanadi. Bu vaqtgacha esa Markus nevarali bo'lishga ham ulgurgan, ammo bir vaqt sobiq agent James McCart marhum kapitan Conradning hisob raqamiga katta miqdorda pul o'tkazib, narko biznesga aloqasi bordek ko'rsatadi. Chunki kapitan vafotidan oldin Jamesning ortiga tushib, uni fosh qilishga yaqin bo'lgan. James esa undan qutulish maqsadida 3-chi filmda Armandoning ro'yxatiga kapitanni ham qo'shib qo'ygan ekan. Marhum kapitan narko biznesga aloqador bo'lib chiqqach, kapitanning qizi, ya'ni AQSh agenti Judy otasining bu ishga aloqasi yo'qligini isbotlashga kirishadi. Shu qatorda Mayk va Markus ham, ammo Judy Maykni yoqtirmaydi, chunki Maykning o'g'li kapitanni o'ldirgan. Mayk va Markus kapitan qoldirgan video xabar orqali ma'lumotlar topib, Maykning o'g'li bilan gaplashganida Armando yordam bera olishini aytadi. Shunda ular Armandoni Miami'ga samolyotda olib ketishayotganda, James ularga xalaqit berib, Mayk o'z o'g'lini qamoqdan olib qochgandek qilib ko'rsatadi va politsiya ularga qidiruv e'lon qiladi. Yigitlarimiz esa Rita boshchiligidagi maxsus guruh yordamida Jamesning joylashuvini aniqlab, unga hujum qilishadi. Jangga Judy ham qo'shiladi. Natijada dahshatli kurashdan so'ng Mayk Markusni 2-chi filmda Markus qutqargani kabi qutqaradi. Armando esa Judyning qizini saqlab qoladi. Shunda Judy Armandoni ketishiga qo'yib beradi. Mana barcha voqealarni ham ko'rib chiqdik, lekin bilasizmi, bu filmlarni syujeti uchun emas, undagi hazillar va ajoyib jang sahnalari uchun ko'rishadi. Ya'ni kulib maza qilib dam olish uchun. Shu sababdan siz ham filmlarni o'zingiz ko'rmoqchi bo'lsangiz, barcha qismlarni ITV ilovasida yuqori sifatda va reklamalarsiz tomosha qilishingiz mumkin. 4-chi qismning raqamli ko'rinishi chiqsa, albatta u ham joylanadi. Bundan tashqari ilovada 200 ga yaqin telekanallar va yangi premyeralar joy olgan. Shunday ekan, video ostidagi manzil orqali ilovani yuklab olib, eng so'nggi premyeralardan bahramand bo'ling. Agar ITV haqida qo'llanma kerak bo'lsa, kanaldagi alohida videodan topasiz. Hech o'ylab ko'rganmisiz, Markus va Mayk politsiyachi bo'lsa, nega ular o'zlarini bad boys, ya'ni yomon yigitlar deb atashadi? Javob esa juda oddiy. Ko'plab filmlarda ko'rgansiz, politsiyachilar so'roq vaqtida bir yaxshi politsiyachi, bir yomon politsiyachi rolini o'ynashadi. Markus va Mayk esa har doim yomon politsiyachi rolida, ya'ni ular o'z ishlarida kuch ishlatishni yoqtiradi. Shu sababdan o'zlarini bad boys deb atashgan. To'rtinchi qism haqida fikrlarimni aytadigan bo'lsam, oldingi qismlarga qaraganda grafika ancha yaxshi. Ayniqsa jang va action sahnalari o'ta professional tarzda suratga olingan. Ya'ni operator va rejissyorga gap bo'lishi mumkin emas. Barcha voqealar esa Miami shahri go'zalligi va ajoyib soundtrack fonida ko'zingizni quvnatadi. Lekin ba'zi narsalar o'zgarmagan. Masalan, har doimgidek ular Porsche mashinasida yuribdi. Asosiysi esa hazil va ahmoqliklari hali ham o'sha. O'zi hazillar bu filmlarning muhim qismi hisoblanadi. Ayniqsa Markus va Maykning o'zaro suhbatlari, ular o'rtasidagi dialoglarni yozgan odamga esa qoyil qolish kerak. Masalan, men butun boshli film ular o'rtasidagi suhbatdan iborat bo'lsa, jon deb ko'rgan bo'lar edim. Lekin hazillar ning asosiy qismi yoshi kattalar uchun mo'ljallangan. Filmlar komedik janrda bo'lgani bilan ijodkorlar qayg'uli sahnalarni ham balansda ushlay olishgan. Bu esa film ancha mukammal bo'lishini ta'minlaydi. Bu kino olamda yana filmlar chiqadimi degan savolga keladigan bo'lsak, javobi hali aniq emas. Lekin film kassa yig'imlar borasida omadli start oldi. Chunki Martin Lawrence va Will Smithlarning muxlislari juda ko'p va filmning reklama kampaniyasi ham juda yaxshi ishladi. Masalan, mashhur blogger Habib Lem ko'plab videolarda qatnashdi va natijada filmda kameoda chiqdi. Filmda men mashhur futbolchi Messining ham kameosini kutgan edim. Lekin afsuski unday bo'lmadi, ammo Messi ham reklamalarda ishtirok etgan edi. Bad boys? Wrong casa. Yeah, they live down there. Bad boys. Bad boys is at the other thing.
Mucho gusto. Xulosa qiladigan bo'lsam, 4-chi qism menga juda yoqdi. O'zi Bad Boys franchizasidagi filmlar barchaga birdek yoqadigan proyektlar qatoriga kiradi. Ya'ni bu filmlarga nisbatan hate deyarli yo'q. Sizcha bu kino olam haqida qanday fikrdasiz va 4-chi qism sizga yoqdimi? Fikrlaringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa like'laringizni ayamang. Asosiysi kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Yangi videolarda ko'rishguncha.